Assalomu alaykum aziz YouTube do'stlarim, Yosharish kanali a'zolarimiz. Bugun ham sizlar uchun foydali videorolik qilamiz. Bugungi videoroligimiz esa bizni bakteriyalardan asraydigan oson bo'lgan usul o'rgataman. Hamma qilishi mumkin. U juda ham oson, har doim undan foydalanib yurishingiz mumkin. U nafaqat bizdagi bakteriyalarni o'ldiradi, mikroblarni o'ldiradi. Undan tashqari bizni sog'lom, chiroyli ko'rinishimizga ham yordam beradi. Ya'niki, sizda agar jigarda tiqilmalar bo'lsa, o't qopida, buyrak kasalliklar, buyrakda toshlar bo'lsa, ularni ham tushiradi, butun organizmni yaxshi tozalaydi. Undan keyin hozir virus ko'payib ketgan, virusdan ham bizni asraydi. 100% sinalgan natija olasiz. Bu ko'pchilikka ham tanish bo'lsa kerak, sedana urug'lari, ya'ni sedana urug'larini osongina mana shunaqa bozordan olib, mana olamizda buni mana bunaqa idishchalarga, o'zingizga qulay bo'lgan idishchalarga solib oling. Hozir solib ko'rsataman. Mana shunaqa olamiz. Undan keyin oddiy mana bunaqa o'zingizga qulay bo'lgan idishlarga solib olamiz. Mana shunaqa idishchaga solib oling sedana urug'larini. Mana shu sedana urug'laridan kun davomida choy qoshig'i uchida mana shunchani ovqatdan oldin 3 mahal chaynab iste'mol qilishingiz mumkin. Mana shu sedana urug'larini har kuni ovqatdan oldin 3 mahal iste'mol qilishingiz mumkin. Ovqatdan 15-20 minut oldin buni yaxshilab chaynang og'izda, chunki og'izdagi sizga paydo bo'lgan mikroblarni, bakteriyalarni o'ldiradi. Sizga virus yuqishidan juda ham yaxshi asraydi. Har doim sog'-salomat bo'lasiz. Buni foydali jihatlarini hozir aytib o'taman. Bu bizga nima yordam beradi? Bu birinchi o'rinda bizdagi yomon bo'lgan hamma viruslarni o'ldiradi. Tomoq og'riqlari, kasalliklar bo'lsa, ularni ham og'izdagi hamma kasalliklarni davolaydi. Undan keyin jigar, taloq, o't qopi mana shu organizmlarimizni yaxshilab tozalab beradi va qonimizni ham suyultirib, qonni yaxshi tozalaydi. Agar sizda asalga allergiya bo'lmasa, asalga aralashtirib qo'yib, asal bilan iste'mol qilsangiz, shifo baxshligi, davolash xususiyati yana ham kuchayadi. Unda qanday tayyorlaysiz? Unda birga bir tayyorlaysiz, ya'niki bir piyola asalga, bir piyola sedana urug'lari birga bir qilib tayyorlaysiz. 100 gram asal, 100 gram sedana urug'i bo'lishi mumkin. Aralashtirib qo'yib, har kuni 2 mahal undan iste'mol qilishingiz mumkin. Ertalab va kechqurun 1 choy qoshiqdan iste'mol qilib yurishingizni tavsiya qilaman. Bu sog'lom bo'lishimizni, chiroyli bo'lishimizni yana ham bitta osongina usuli, ham qiyin emas. Faqatgina ozgina bizdan qunt kerak bo'ladi. Qunt qilib, buni odatga aylantirib olib, yillar davomida har doim foydalanishingiz mumkin. Chunki yaqinda o'zimni qarindoshim jigar xastaligidan ancha yil oldin, 5-6 yil oldin qiynalardi. Yaqinda men gaplashib qoldim. Sizda qanaqa o'zgarishlar, juda ham o'zgarish yaxshi bo'ldi. Qanday tuzalib ketdingiz deganimda, u o'zida sinalgan mana shu voqeani aytib berdi. Ya'niki sedana urug'larini 5 yil davomida iste'mol qilib, jigar kasalliklari butunlay sog'lomlashib ketganini aytdi. Jigarda hozir jigarni norma ekan, jigarda hech qanaqa muammo yo'q ekan. U har doim mana shunaqa idishlarga solib qo'yib, kun davomida oz-ozdan chaynab-chaynab iste'mol qilganini aytdi. Chaynab iste'mol qilgandan keyin toza suv ichib yuborsangiz bo'ladi izidan. Shuning uchun bu videorolikni tayyorlagim keldi. Hammamizga yana ham sog'lik ulashgim keldi. Ayniqsa hozirda virus ko'payib ketgan, ham viruslardan bizni asraydi. Koronavirus bo'lganlar ham ko'pchiligi mana shu sedana urug'larini iste'mol qilish orqali tuzalib ketishyapti, oyoqqa turib ketyapti. Azizlarim, albatta o'zingiz bilan bu sedana urug'larini olib yuring va foydalanib ko'ring, natijalari juda ham zo'r bo'ladi. Azizlarim, kommentariyalarni imkoni boricha o'qib turibman, vaqtim bo'lganda javob yozyapman.
chiroyli kommentariyalar uchun, chiroyli fikrlar uchun har biringizga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Har biringizga ta'zimdaman. Bizni kuzatishda yana davom eting, go'zallarim. Sizlarga yana ham oson bo'lgan, tajribadan o'tgan, sinalgan usullarni taqdim etishda yana davom etaman. Sog' salomat bo'ling.